Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar. Kamina G'ayrat Mahmudov sizlar meni YouTube kanalimda sizlar taksida buray navbatdagi soni sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar. Hozirroq like bosib qo'yaverasizlar. Uf, bir nafasda gapiryapman. Xullas. Qadirdonlar, bugungi o'lchamiz kim bo'ladi? Abloshkadan ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin. O'sha mashhurlikka erishgan Botir Qodirovni shogirdi Abror Azizovni prank qilishga harakat qilaman. Anchadan beri akani ushalmay yuribman. Hattoki bir ikki marta ko'rish degan unda imkon qila olmadik. Xullas, Abror akani prank qilmoqchiman. Asakaga to'y bor deb turib gaplashganman. Aka, hech narsangiz kerak emas. O'zingiz borasiz. Hamma qo'shiqlaringiz menda bor. Disketdan qo'yib beraman, boshqa qilaman deganman. O'zini olib ketgan kelganman. Hozir tennisning korti ko'chasidaman. Tennisning korti ko'chasidagi mulkan oldida turibman degan. Ozgina masofa qoldi. Biz hali ham tug'ilgan kunlarga boryapmiz, ota-onalarni yaqinlar davriga kelish uchun. Qo'ldan kelgancha borib kelyapmiz. Mana bu adminlarga reklama homiylik hamkorlik uchun adminlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Multik shouga kirishga sunnat to'g'ri adamlar uchun mana bu multik shouga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Do'stlar, va yana men sizlarga umra ziyoratini taklif qilaman. Xurmo Travel Farg'onani Marg'ilon shahrida joylashgan Xurmo Travel standart paket 1120 dollardan 14 kunlik 2 mahal ovqati, chiroyli gazinsalar, avtobus xizmati, transfer xizmatlari, yana ana 50 boshchisi o'sha yerda turadigan gidlari, hamma yo'llarga olib borib ziyorat qilib kirishlar, hamma joyda 1120 dollar. Talash tortishga o'tirilmaydi. Biz bosh homiyimiz, kimga qiziq bo'lsa, kim ota-onalarini, yaqinlarini yoki o'zi umraga bormoqchi, jo'natmoqchi bo'lsa, qo'rqmasdan, uyatmasdan mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xurmo Travel, bularning reyslari juda ham ko'p. Surishni kerak bo'ladimi? Oldindan kerak bo'ladimi? Bir oydan keyinmi, 10 kundan keyinmi? Qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar, Xurmo Travelga telefon qilib murojaat qilib bog'lanaverasizlar. Qadrdonlar, ishlab bitkizinglar, umralarga jo'natinglar, xudo xolasa Xurmo Travel'dan o'zimizga ham xudo xolasa 3 ta bilet olganmiz. Yaqinda kimgadir topshiramiz, xudo xolasa Xurmo Travel'dan. Kuzatib-turinglar, hammasini guvohi bo'lasizlar. Demak, biz Abror akani prank qilishga ketdik. Mana Prado yo'q. Abroniki Prado deymi? Abro Prado'sini oldiga to'xtadim do'stlar. Tushib kelaman hozir. Bo'ldi aka, mana zo'rom alaykin ichkaridan. Bismillah. Yaxshi odamlarga o'zi ochilardi mashina, hayronman. O'zingizga aka, yana bir rahmat. Sizlar yaxshimi? Chiroyli ekan mashina. Bor aka. Endi sizlarga daqa Toyota bo'lmasa ham, qarang sizga qarab shu bo'yni borib ketdi. Tepada ancha. Aka, tinchmisiz? Bilan Nexia'dan boshlaganmiz ukajon. Yo'q, gap yo'q. Yo'q-ku? Ha, shuna bo'lsa sekin bo'ladi, lekin zo'r ekan bu mashina. Nomi nima? Hyundai Tucson aka. Mashina zo'ragan nima ish qilasiz demaysiz? Ha? Hali sizga jon. Rahmat sizga, shukr aka. To'yga-da aka shu gaplashganmiz-ku, borib aka niyat qilib qo'yganmiz aka, endi siz bir ikki og'iz aytmasangiz, u to'y atmay olib ajrashib ketishadi uje. Aka? Ha, yo'q. Ha, shu darajada. Sizni to'yga kelishingiz uchun oila qurilyapti aka. Sizni to'yga kelib qo'shiq aytishingiz uchun u oila barpo bo'lyapti. Agarda deyapti, Abror Aziz bilan qo'shiq chiqmaganda tog' o'tardim deyapti kuyov bola. Ismimi? Nodirbek. Nodirbek aka. Ukam bola ajandi. Sizni chiqishingiz, siz Abrorbek Aziz degan bolani chiqishini ham rosa kutganda 76 yilda aka. Sizni chiqishini, shunaqa odam chiqishini kutganda aka. Mashinga ovora aka. Nechta aytib berasiz aka, yuraydi aka. Bo'ldi uka, nechta aytib bering. Nechta aka? Nechtagacha aytasiz bir aytganda? Uka, biz ham hali misr haqiga o'xshab ertalabgacha aytaveramiz, pul olib tursa deydi. Lekin odamlar aziz ishonmayapman. Darda xayolinglar pulda aka, sizlarni aldashyapman aka. Odamdan aziz narsa yo'q aka hayotda. Bitta narsani aytmoqchi edim. Ye, mopani o'chirib qo'yaylik. Zerikkanda opa bilan gaplashib yuramanda. Qo'shdingizmi? Ha, Sevara opa. Ruscha gapiradi, ruscha o'rganyapman. Anaqa aka, odamni ismi ham mashhur bo'lishiga bog'liqmikin deymanda aka men. Bo'lishmi? Odamni ismi ham. Mana misol uchun Abror Azizov. Sizni aziz qilib qo'ydimi elda? To'g'ri. Mashhur yo'ldoshim. Mashhur bo'lib ketdimi? Elor to'ychi yib, to'yda yuribdimi? Elmurod Haqnazarov haqda gapiryaptimi? Otabek Muhammad Zohid ota bo'ldimi? G'ayrat Mahmudov g'ayratli bo'lamanmi? Ko'rasizmi aka, ko'p narsa odamni ismiga bog'liq ekan. Mana misol uchun bitta hofizni aytaman, taniysizmi? Abdulatif Akramov taniysizmi? Ma'no yo'qmi? Tanimaysiz. Muhammad Ali Durmat taniysizmi? Fazliddin Ahmad Ali taniysizmi? Fazliddin Ahmad Ali degan. Bilasizmi aka? Tinchlikmi, men bilan urushmayapsizmi? Yo'q, sizni urushganim yo'q aka, sizni urushganim yo'q. Bo'ldi-ku.
Assalomu alaykum do'stlar, hozir men Andijon Piyospoyat, Toshkent bitadi to'g'risida joylashgan Trend Auto elektromobil inomarkalari sotiladigan avtosalondaman. Sizlar bilan bitta obzor qilamiz. Do'stlar, qaytaraman, bu avtosalonda faqatgina elektromobillar sotiladi. Bu yerda sizlar BYD, Honda, Toyota, Chevrolet, Tesla va undan tashqari 10 dan ortiq brend ostidagi avtomobillarni topishingiz mumkin. Qadrdorlar, bitta to'liq zaryadka bilan 700 kilometrgacha masofa bosadigan avtomobillarni ham aynan mana shu yerdan topasiz. To'lov turlari ham juda oson. Halol leasing, 1 yildan 5 yilgacha muddatli to'lov va fermerlarda davri keldi, ya'ni fermerlarga boshlang'ich to'lovsiz har 6 oyda bo'lib to'lashgan beriladi. Hurmatli elektromobil haydovchilari, aynan sizlar uchun mana shu avtosalonda parkovkasida bir vaqtni o'zida eng uzog'i bilan yarim soatda zaryadga to'ladigan 2 ta avtomobil uchun mo'ljallangan zaryadnik qo'yilgan va mana shu avtosalondan mashina xarid qilganlar uchun alohida zaryadga qilish vaqtida chegirmalar ham bor. Men bilmayman, endi shunaqa bo'lsa kerak. Bitta achkingiz ko'raychi aka, qimmat chekiliga. Nech pul achki aka? $100. $100. Bitta istori olayman achkingizda aka. Avror akamdan esdalik. Xolasiz. Avror akamdan kelgan sizga. Avror akamdan esdalik. Bo'ldi. Qiyomatli akam bilaman ukama. Aka, shu darajada ismdan ham bog'liq deyman. Ikki xuruq niyat qilganmiz aka sizni. Avror aka, siz ashu birinchi qo'shiqlaringizdan bilaman aka sizni. Biz oilaviy muxlisimiz. Hali berib smart televizorlar chiqmaganda birinchi o'zimiz smart topib yurib, smart yuklab ko'rganmiz aka televizorlarni. Ana qo'shiqlaringiz ayniqsa yoradi. Ana qo'shig'ingiz bitta bor, ana bu 5 kunlik hayotda, bu 5 kunlik hayotda men olmadim Toyota deb. Sen deb bir ko'r. O'zimiz janob yuramizda gapo menga endi aka. Ana sizga muxlisman. Bugun 17:45 da uchib ketaman Indiya deganlarda aka qattiq ketgan aka lekin yorgansiz aka. Ana o'zi ham bor, ana qo'shig'ingiz ham bor. Bog' oralab yoningga men borsam, men borsam. Yorgansiz lekin avro aka jare. Men o'z birinchi o'shindan muxlis bo'lganman sizga aka lekin. Yorib yorgansiz aka. Bog'shod muxlis ekansiz. Kim? Zohirshoh. Zohirshoh? Siz aytmaganmisiz uni? Yo'q. Aka me'mor zo'r alaqali ko'ningizga tegib bo'lgan bo'lsa aka. Nargashlar ham eshitganmisiz? Zeboda? Yo'q, Zebo Zohirshohniki. Da-da-dani eshitganman. Aka, lekin hazil qatti fanat ekansiz. O'ta qatti fanat aka. Endi hazillashib qo'yaman da, endi Abrorga. Yo'q, men sizga fanatman aka, bosing. Men haligi hazillaringizni zo'r qabul qilaman. Yo'q. Ha, yo'q. Ey xudoy. Men sizga aytaman. Men sizga o'ta qattiq fanatman aka. Bitta aka, bitta iloji bo'lsa, anaqa Sobir aka degan tog'am bor aka. Siz ashaddiy muxlisiz aka. Bitta jonli aytib bera olmaysizmi aka? Hurmati yo'qmi? Bo'ldi aka. Ha, bitta jonli, bitta jonli. O'zingiz qo'shib avtorskingizda bitta jonli iltimos. Bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim qayratda. Sobir aka, gap yo'q deymiz aka. Yalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men. Yengilib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz, hatto cho'qsiz, olovsiz yongal sobirlarni ko'rdim men. Sobir aka, sobiling aka, murizzo bo'lsin aka, xonadoningizni to'ylar qiling, yaxshilik kunlar qiling aka. Ashunda siz boring. Albatta. Gapi joningiz og'zi. Sobir aka to'yga aytgan ekansiz, Nodir aka to'yga. Hozir Nodir aka to'yga. Sobir aka hali uylanmagan, u 54, hali uylanmagan, unga edi aytamiz. Hali yosh ekan. O'zi tilay bildirishingiz kuchayadi. Tilay bildirsa keyin uylanaman deydi aka. Qarang, qarindoshlarim ham ismi osonda sizga gapirishga. Sobir aka sog' bo'ling. Sog' boshlanyapti-yu. Sizga oson bo'lsin deyapman. Agarda Javohir bo'lganda Javohir sog' bo'ling. Sizni qiynamaylik deydi aka. Sizlarni oson qilyapti. Bitta niyat qilganmiz aka. Og'ir emas so'zga aka. Faqat iltimos aka, og'ir emas. Ana men va'da berib qo'yganman-da, Abror Azizovni to'yingizga olib kelaman aka. Qo'shiq aytsa tashqari aka. Mana quda tarafga ikkisini maslahat olib kiradi deb niyat qilib qo'yganmiz aka, va'da berib qo'yganlar. Agar hozir boringlar qo'shiqdan chiqib kelsangiz, sen va'dangni ustida turmadingmi deydi aka. Ikkisini maslahat aka. Shunday ko'tar, quda tarafga xush kelibsizlar. Isiriq solishingiz shart emas. Aka, isiriqda uzr, isiriqchi bor. Isiriqchiga boshqa xo'p bizga gaplashganman aka. Aka, shuni iltimos qilaman aka. Agar hali ko'ningizga og'ir botmasa, maslahat shunday Qozonboyda biz bola tayyor turadi, bunday qattiq qilib. Instagramni ko'rsangiz, oshim damlaganman, oshimni ham damlab bera olaman aka. Aka, menda osh qiladigan anjanda yuri kamlangan. Eldichida aziz bo'lib qoldizmi aka? Ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi aka? Oshingizni ham damlab, masalangizni qo'yib turib, oxirida olib kirib, belab chiqib ketamiz. Ey xudoy, men qanaqa odamlarga yoqtashtirdi belar. Shunaqa universal odam bo'ladimi aka? Aka, nima deysiz, haligi kibrli, karanda odamlardan duosi o'tishi mumkinmi? Mana sizga bitta savol. Ha? Duo qilsa, kibrli, karanda odamlar duosi o'tishi mumkinmi? Aziz, o'zingizga o'tishi mumkin.
O'tishi mumkin mi duo qilsa? Yurakdan duo qilsa o'tishi mumkin mi? Kibrli bo'lsa ham, karanda bo'lsa ham. Duo bilan tukajon. Hop. Sharasimi tushiga misol? Hop. Ha, sharasimi? Bitta duo qiling aka. Bitta duo qiling aka. Bunaqa narsa yo'q aka. Duo qiling aka. Oqshab turib turing aka. Aror aka. Duo bo'lsin, sog' bo'ling, salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj bersin. Nimaga ijoddan chiqib ketyapsiz? Nima to'xtab qolyapsiz aka? Nima, nima bo'lyapti aka? Tushunmayapman men sizni. Nima to'xtab qolyapsiz aka? Yoshlar yonida shubhalar o'tib ketyapti. Qani oldinga Abror Aziz. Qani oldinga shijoat. Haligi katta ustunli binolar oldida qo'shib aytgan akamiz. Qani? Yoshlar amazgina yugursin. Ha? Yoshlar amazgina yugursin. Aka, niyat bor qaytish. Rizq ko'p. Qarmon ko'p rizq bo'layik. Uni pulni qilib oldingiz yetarli bo'lib qoldi-da sizga aka. Bizda ko'pchilik shuna bo'lib qoldi-da, bilyapsizmi o'zi aka? Uni 35-40 ga yetganda pullarni nimalar qilib olgandan keyin qarasa o'zini biznes qurib olib, lekin obro' ushlab turish uchun eng qimmat mashinada yuradi. Ana o'sha, lekin ashu mashinasi tomonidan ham obro' ushlab turadi, lekin oldingi tanib ottirgan tanishlarni boshqalar shunaqa moda bo'lib qoldi bizda hozir aka. Ijod qilishni boshladim. Yangi ashulalarim chiqaryapman. Xudo xolamasi mana shu yil chiqadi. Qizimning nomlangan qo'shig'iga. Yo'q-a? Prosta qo'shiqni sal injiqroqman. Oldindan shunaqaman, 1 yildami, 4 yildami? Yaxshi narsa chiqarasiz. Yaxshi narsa bo'lsa chiqaraman, bo'lmasa chiqarmayman. Bo'lmasa chiqarmaysiz. Bo'lmasam ijod tark etib yuraverasiz. Ijod tark etib yormayman, o'zim yarashim, muxlislarim o'zim yarashim. Aka, tark etmay, o'zi mana shunaqa tempda jicha yurib tursangiz, ijod o'zi sizni tark etadi, aka sizni. Hazlar, hazlar aka. Aka, nechta aytib berasiz borganda? 4ta aytib beramiz, ukajon. 4ta jicha ozda, aka. Nechta? 4ta jicha ozda, aka. Qancha oz? 7ta aytib bering. 7ta bora qo'shig'ingiz? Yo'q bo'lsa bittasiga Elyor akan aka, mashhur akangina aytib yuraverasiz, aka. Aytib yuraman ularnikini o'zi. Anaqa jonli yuraverasiz. Men endi sizni o'zingiz olib borish uchun. Eplab-eplab aytsa kerak. O'zingiz olib borish uchun men aka hamma yo'qlar bor menda deb qo'yib ulab beraman deb qo'ydim sizni ko'ringiz ko'tarish uchun. Lekin aka endi jonli sostav terib qo'yganman aka. Jonli, faqat jonli bo'ladi aka. Jonli aytsiz. Hamma yo'q buni nima bunaqa sintezator aka, dovuli bor aka, mana arabani bor, mana qalari bor aka, gitara bor aka. Yana nima kerak? Gitarani 3 xili bo'ladi. Akustika, bas bo'ladi, garmoniya bo'ladi. Akustika gitara bo'ladi. Akustikali basi bor, sola gitara deb qo'ydim. Aka siz uchun. Aka, addoshi aka. Agar jonli aytsangiz, pul qistirishadi. Fonogramma aytsangiz, ana shikolad tiqqan qog'ozlari. Shunaqa bo'lishi mumkin. Aror aka, hapo meni aka. Addoshi biz siz uchun boramiz uka. Aka, mana shu yerda bitta gap aytaman aka. Hapo meni aka. Aka. Sizcha kibr bo'lib qolsa aka. Hozir nima gapirganlarni esimayapsiz aka, hozir men. Yo'q, rost aka, sizcha kibr bo'lib qolsa aka. Yuring, yuring. Telefon qilsam ko'tarmayapsiz aka. Darvoqa. Qachondan beri ko'rishamiz deyman, qochib yuribsiz Abror aka, boray desam ham kelgizmayapsiz aka. Bo'ldi uka. Yo endi biz ham cheriz admin chiqishimiz kerakmi? Kelib, teng bo'ling, men cheriz admin chiqaman. Ha? Men siz ustozingizdan cheriz admin chiqadi jon uka, buni demay. Aka, men priyamo chiqib o'rganganman, nimaga? Tomgami? Qanaqa priyamo chiqib o'rganganman aka? Naborot men anonga aytib yuboraman, chiqib olsin deyman-da men. Shunaqa o'rganganman, Abror aka endi. Priyamo aka, mana hozir telefon qiling, tushunmaysizmi menga? Rostdan ham? Tushunmaysiz. Telefon qiling, tushunmaysiz aka. Nomeringizni bilmayman-da ukajon. Hozir menga qilgan nomeringiz mana shu 0606 mi? Qilib tushunmaysiz aka siz. Aka kelgan anavi jicha boshlovchilikka qilib beraverasiz-a? Hali misol kelib bo'lamiz, oqshalari xush kelibsizlar deb turib she'rlar aytib, mana shu quyoshli yurtning farishta yuzli insonlari sizlar bilan didor onlarida ko'rishib turganimizdan benihoyatda shodmiz. 2 yoshning ulug' kunlarida deb turib, aka chiroyli qilib she'rlar aka. Abror Azizovdan cho'tki ketadi aka. Ha, she'rni yozib olyapsiz o'sha? Ha, yodlagan. Menga boraman ham shunda. Aka, jonli zamon bo'lsa Abror aka, hurmat qilamiz aka. Oilaviy muxlisingiz biz aka. Sifat gul olib ko'ramiz aka. Aka, jonli zamon bo'lsa charchamang aka. O'g'lim uyda tashlab qo'yibman. Ha, o'g'lingiz ham muxlisdan. Jonliga meni o'g'lim O'zbekiston hech kim eshitmaydi ham. Men ham qo'shiq aytamanmi? Yo, hech kim tanimaydi hamda. U hali Artur Nugavik, mana shunaqa narsalar ko'radi. Yo'q-a? Ana yevropeskiy mi o'g'lingiz? Yevropeskiy o'g'lim. Zanji yevropeskiy aka? Yo, men unaqa emasman aka. Men o'zbek tilidan boshqa tilda bilmayman. O'g'lim 3ta tilda biladi. Futbol kelsam 300 dollarlikdir aka. Soatingiz necha pul aka? Soat. Futbolga ham. Oversize. Oversize. Mana shu ma'nosi nima bilasizmi aka, oversize? Bilmayman aka. O'g'lim aytdi, kiydim. Oversize degani keng fason degani.
o'zi ko'proq qoni chiqib qolayotganlar ekan, bildirmaslik uchun. Chakras bizga. Oversize. Uni kelib chiqish tarixi mana qanaqa bo'lgan. Ikkitasi chetelliklar futbolgani yaratib qo'yib, nom topolmay turgan bo'lganda, ikkita o'zbek akamiz ikkitasi kirib qolganda, shuni oversize kiyardim degan. Oversize deganda, yi deganda ular deb oversize deb nom qo'yib yuborgan aka. Uka siz hali yaqinda Bakuga borib keldingiz, ha? Xo'p. Ammo siz Bakuga bormaydi ekan. Nimaga? Nimaga? Hamma bilsin deydi-yu. Hamma bilsin. Yo'q, qattiq qil. Men yoqtimangiz sizga hali abzor qilishlaringiz. Hamma narsani detalma-detal tushuntirishlaringiz. Keyin juda ko'p narsa o'rganib keldim o'zimga, aka. Nimalar o'rgandingiz, aka? U yerda men san'atkorlarni ko'rdim, yo'lini, madaniyatini, pul birligini, sharoitini, mentalitetini juda ko'p. Men Firoz Taylandga boraman. Men aka dunyo qarashni o'zgartirganini nastroyka qilib ketaman o'zim, aka. Ko'raman, kelaman. O'zgartira oladingiz. Sol. Yo, albatta, aka. Men 2 yil siljida oldim, aka. Rostdan ham. Mana, oldin siz bilan ko'rishib gaplashmasdik-ku. Kelgandan keyin. Kelganini siz bilan 2 yildan keyin plan qilib yurardim-da. Kelganim bo'lib ketdi, aka mana. Endi yana bir marta borib kelsam, endi o'zingiz borasiz, aka. Hahahaha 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 Aka, yakında Dubai, Türkiye'ye varmakçılar da orası aka. İten ki kendine ki uşak yoktu. Nemeler yoktu sizde aka? Aka, birinci oranında aka medeniyet yoktu. Bura bulan buranın işi yok. Siyomki kalesinden bura hıh de kanat durmuyordu aka. Aka, bizde şaharda ortası siyomki kalesinden adamla toplanadın salçımızda aka. Doğru mu? Nema kalemse ama çüşüp olmayla buladın. Bunlar da zor. İkinciden aka, halal aka. Telefonumuz yuvuluş konusunda kop getirdi. Yarın saat üstüne top almadık, tas çakarım. Bu iPhone seninki mi dedi? Ha, spotla diyordu, yüzüm yoçlar dedi. Turup diye yüzümüz yoçlar, aksamız kopuyor diye. Abi git or dedi. Bizde ne? Bizde ne var? Birinci. Ola sim kartasını çıkar. Ha, sim kartasını çıkar. Uçurup kopuyor, işte örgü. Gelip son satılar. Doğru mu? Hakkı zor. Kışlı hocalar diyem ki bitti yeme yok. Bir tane yeme yok. Kışlı hocalar ki şakardan 300 km taşlara çıktı. Yeme yok. İyi gelin, ularda bizde radarda 5 aşıp etse 5 ayrı paya diyor. Ularda 10 ayrı paya radar. Ha, ular bizde en kam bizde en kam jarima 300 bin lira derdim. Ular en kam jarima 68 bin. Zor aka. Ko'p narsa yoqdimi? Vaqti zo'r. Hazir yaqinmi? Ha, zo'r aka. Juda ko'p narsalar yoqdi aka. O'xo, pul birliklari, pulni kuchi bu yerda ancha inflyatsiya yo'q. Pulni kuchi bor, zo'r. Puliga ancha narsa qilib olsangiz bo'ladi aka. Oila shaxlari baladiyalarda aka. Oddiy taksistlar ham 1000 dollar topar ekan. Zo'r da aka. O'rgani ketpami? Aka, solishtiryapsiz. Shu qolishga sharoit qilib berib shekilli. Mana buncha narsa o'rgangan. iPhone'lar 2 barobar qimmat ekan aka Bakuda. Ha, nimaga? 2000 dollar ekan iPhone'lar. 14 lar, mana bizda 1000 dollar. Ha, aka, olib borib sotsak bo'lar ekan. Shu sizning sharoitlaringiz. 2 ta iPhone bilan ketsam, masalan, davom kelaveraman. Sotib aka. Ko'ryapsizmi? Aka, iPhone'ingiz bormi? O'zbek hamma joyda yo'l topadi. iPhone'ingiz bormi? Bor. Bo'ldi aka, siz ham tekinganlarni kelasiz meni davrimdan. Agar borsa, davrimdan aylanib kelasiz aka. Bordim uka, boramiz. Abror aka. Mas joyda bitta gapni aytaman aka. Abror aka. To'g'risini aytaman aka. Bugun to'y yo'q. To'y yo'q aka. Nima bor uni? Hech narsa yo'q aka bugun. Rost aka, siz hali shuncha meni kuttirib, yozsam yozmaydi, bo'ldi deb turib, baqtir, ishingiz tushgan paytlarda, ha bo'pti deb turib, borib Qurbon tepangizga vasiyatlaringizni qilib berdim aka, to'g'rimi aka? Rahmat. Ovqatimni yeb ketdingiz, o'z ovqatlaringizni yeb ketdim aka, ha? Ba'zi bilan pulga ham yetirolmayman toqatini menga aka. Ovqatlarni yeb berdim aka yoshlaringiz aka. Ha? Basseynlaringiz, sauna bir narsalaringizni reklama qilib keldim aka. Biroqiz gapingizga aka. Siz men shuncha qochib yurganingizga aka, biroz sizni vaqtingizni olib, hozircha asabingizga tegmoqchi bo'ldim aka men sizni prosta. Hech narsa yo'q bugun aka. Sizni puldan qoldirdim, to'g'ri aka. Mazza qilyapsizmi shunga? Mazza qilyapman, yayrab boryapman. Tumurni bunaqa yayramadim aka. Tug'ilgan kunimda ham yayramaganman. Uylanib ham yayramaganman aka. Mazza qilyapman aka. Nima, moshingizni maqtangan ham chiqdingiz meni? Ha, aka, bu ham 30 minglik mashina aka, yo men bilasizmi? 30 ming mashina. To'g'ri sizlar 100 minglik Prado'da yurasizlar aka. Ha? Bu mashinaga haydang, nimagacha kelyapsiz o'zingiz aka? Prosta vaqtingiz o'rganib kelyapman aka siz bilan. Shuni shuni aytgan ekan. Ishlamoqchiman siz bilan. Asha akta gunizni tushasizmi aka? Ha? Aka. Kerak bo'lsa siz qo'shiq aytib urishasiz, men latif aytib urishaman aka. Hamma o'zidan kelib chiqadi. Kuldirib uraman aka. Kulib, kulib, dubalaysiz aka, kulib. Ijolat topolmaysizmi ukajon aka? Aka. Ha. Bitta gap aytaymi? Topolmaysizmi ukajon? Aka, ijolat olma. Yo'q, xudo o'zi ijolat qildirmasin. Bu qilib rasa. Bo'ldi gap yo'q aka, joni zamonimiz. Bitta gap aytaman aka. Abror aka. Siz bilan hozir aka. Faqat urib netib borish aka borish yo'q. Yashirin kamerada prank bo'ladi o'da aka, mana yashirin kamera bor edi. Vay. Aytdim endi, aylantirib yurdim bu bola. Siz ham aka, nima qilardingiz? Siz men bilan tanishmaganingiz sababini bildim aka. Nima?
kalbinizde nimadir bo'layapti degan gumonda kelyapsiz. Yo'q, men gumonmayman. Siz bilan kulishib hazillashaman desam, siz to'ymaymanga. Shoqoryapsiz ishni. Yo'q. Pekinga reklama qilib berganiga shuna qilyaptimi bu yerdimi? Aka, xafa bo'lmay aka. Avror aka. Anchadan beri nishonda edingiz aka. Bo'ldi, kechirasiz. Qarang. Sen özümüz sorular var hadi mi? Uklamayandım mı? Kala işi bir atıştık ya. Hakik bir tanesi değil mi? Niyet halis olsa bularken de hemen yok hani. Siz bilen prank ile işte recakla yürerdin. Özüz. Ali Cahil'i kıberin deyip çıktı zaki. Özüz şu anda zaki. Yakşiliyat da hani ya. Doğru. Doğru. Yakşiliyat kırışıyor değil mi kadaki? Niyetler amellerden üstündür hocam. Ha, hake. Ama dizi hake hapı olmaz mı? Ya ya, onu mesela hapı olamam. Ben sizi geldi yapamam. Yok, muhlis mi? Doğrusun ayetken de. Hani yaplarız, anlakalarız, cilsileriz, öz tutuşuz. Öz hatırcan tutuşlarız yok adı. Kumaç son takışlarız değil. Ana mahtariyat dedim. Ahmet, sağ olayım, salamet olayım. Bundan gelin. Siz maşinizi götür etken de oylana oturalım da gene. Eliyorlarken açmıyor mu eliyorlarken? Yok ya, açmıyor duruyor eliyorlarken bu nişanda. Ha yok ya. Eliyorlarken açmıyor duruyor. Eliyorlarken ulan baş oraklar alıp durup. Ake, kigin koyuşta başlayın. Az koysam görüp barışın gündür ulan. Oldu. Koyasın mı? Koyama ake, YouTube'a koyama. Ake şu canlı, abonasından sormadı. Bitti bir nesi canlı kıbı yerine gittim az. Uzunca yaraşa halın bar. Bıraklar mihrimni bilmeydi. Lalalalan. Özümde yaşa halim var. Bıraklar mihrimni bilmeydi. Yiğitmen köksümde ağrım bağır. Bırakya okşayın kelmeydi. Osmanda yürgenge okşayman. Bazılar nazarge ilmeydi. Osmanda yürgenge okşayman. Bazılar nazarge ilmeydi. Hatta ki dostlarım başkaça Brauge okşayım kelmeydi. Hatta ki dostlarım başkaça Brauge okşayım kelmeydi. Dararararan Dararararan Ne kadar kahvaltı yiyorsun? Ake canı zaman bu sen. Sağ olayım ki ömrünüz sağ olsun. Ake bir katar köşteteme yok mu canı canı bu sen kesem hiç alıkamıyor ake. Kadar da Allah sağ olaylar, salamat olaylar. Bu ake özü sizi paldı mı ki? Çünkü asab büzülmeyen bitirmek indik fikirlerim geldi. Ben yiyorsunuz, zıca kuruş oluyor. Siz de tabiatına bu alakı kopal yapırmayız. Sen gene soruşturdum olsa kadar. Bası ağır ake köp tükürgen, şu milyardlar körüp böyken adamla talaş mı etti özü? Kolu köksüde bir tek gözün çap gözün sal kısa bir ağa yürüşerdi. Ne kadar ağırlar oğlum? O sizce az ki takışardı bunu gömüler. Sağ olaylar, salamat olaylar, fikirler de yazıp kaldırırlar. Kengisi kim buluşu mümkün? Eller toyçu yiyip, aşırı yolda aşıp. Kılıç medeliyip, vadi edilerde mitte bitmiş hemiz daha olası. Çerçemeyle.